Hunayn qamali. Shirk va kufrning markazi hisoblangan Makkaning qo'lga olinishi, arablarning eng peshqadam qabilasi mag'lubiyatni tan olishi, Makka va atrofidagi butlarning batamom yo'qotilishi u hududdagi arablarni parishon etdi. Quraysh bu qadar osonlikcha taslim bo'lmasligi kerak edi deyishardi ular. Navbat boshqa qabilalarga kelgani ayon. Eng yaxshisi musulmonlar harakat boshlamasidan tayyorgarlik ko'rish. Bu qabilalar Quraysh yillar davomida berolmagan darsni bu safar o'zlari bermoqchi bo'lishdi. Shunday qilsak, muqaddas hududni qayta qutqaramiz. Ka'ba yana o'zimizniki bo'ladi deb o'ylashdi. Shunday o'y va hayajonda butun Xavozin qabilalari Malik ibn Auf Nasriy qo'mondonligi ostida to'plana boshlashdi. Payg'ambarimizning bolalik davrlari o'tgan Sa'd ibn Bakr qabilasi ham qo'shilib Xavozinliklar 20 ming kishilik qo'shin tuzishdi. Daraxt shoxlaridan yasalgan bir sadya kajavada olib kelingan 90 yoshli chol Zurayd ibn Simma qilichni qinidan sug'uradigan kuchga ega emas. Yurishga ham holi yo'q. Buning ustiga ko'zlari ko'rmaydigan bo'lib qolgan. Biroq hali ham es-hushi joyida, hali ham tajribasidan foydalanishi mumkin bo'lgan shaxs sifatida taniqli edi. O'tirgan kajavasi bilan birga tuyadan tushirildi. Qayerdamiz deb so'radi. Avtos vodiydamiz. Otlar bemalol chopadigan yaxshi joy. Na toshloq, na yumshoq bir dara. Qulog'imga kelayotgan bu ovozlar nimasi? Tuya ovozi, eshak hangrashi, qo'ylarning marashi va bolalarning faryodi. Af ibn Malikning buyrug'i shunday. O'zi qayerda? Shu yerlarda. Chaqirib kelinglar uni. Af keldi. Zurayd sal oldin bergan savolini unga ham berdi. Odamlarga mollari, bolalari, ayollarini keltirishni buyurdim, deb javob qildi Af. Xo'sh, nimaga buni lozim ko'rding? Har kimning bor narsasi orqasida tursin. Ularni o'ylab jon jahdi bilan jang qilsin dedim. Zurayd bu so'zlardan xushlanmaganini ifodalovchi g'alati ovoz chiqardi. Hoy echki boqar. Tormor etilgan qo'shinni to'xtata oladigan kuch bormi? Agar bu jangda g'alabaga erishsang, qo'lingda qilichi va nayzasi bor yigitlar bilan erishasan. Mag'lub bo'lsang, xalq oldida sharmisor bo'lasan. Xavozinning xotin xalajlarini dushman otlarining ko'kraklariga tutish bilan hech narsaga erisha olmaysan. Ularni yana o'z uy joylariga elt. Keyin bu yangi dinlilar bilan qarshilash. Agar yutsang, orqada qoldirganlaring kelib senga qo'shiladi. Yutqazsang, ular seni topishadi. Hech bo'lmasa moling va oilang omon qoladi. Malikning jahli chiqdi. Ey Zurayd, sen qarib qopsan, aqling ham qaribdi. Qasam ichib aytaman, yo Xavozin qabilalari menga itoat qiladilar, yoxud shu qilichni qornimga tirayman-da, uni uchi orqamdan teshib chiqquncha og'irligimni tashlayman dedi. So'ngra yonidagilarga qaradi. Nima deysizlar? Sening buyrug'ingda bo'ysunamiz. Nima desang o'sha bo'ladi. Zurayidning ichi siqildi. Ma'lum bo'ldi. Men urushga kirmayman, lekin tashida ham qolmayman dedi. Malik sheriklariga buyurdi. Dushmanni ko'rganlaringda qilichlaringiz qillarini sindirsin va hammangiz birdan hujumga o'tinglar. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam Xavozin qabilalari 20 ming kishilik qo'shin to'plaganini eshitib, ularning ustiga bostirib borishga qaror berdilar.
Safvon ibn Umayyaga qaytarib berish sharti bilan bizga bir oz sovut bersin. Ertaga düşman bilan to'qnashamiz deb xabar yubordilar. Bir oz keyin Safvonning o'zi keldi. Bu sovutlarni majburlab tortib olasanmi, ey Muhammad deb so'radi. Yo'q, oriyatga olamiz, dedilar sarvari olam. Ya'ni agarda qaytargunimizcha ishdan chiqsa to'laymiz. Safvon bu taklifni qabul qildi. Qurol-yarog'i bilan birga 100 ta zirhni omonatga berdi. Hunaynning o'tish joyigacha olib borib qo'yishni ham bo'yniga oldi. Makkadan qo'shilgan 2000 kishi bilan qo'shinning soni 12 mingga yetdi. Yurishga buyruq berildi. Qo'shinda hali islomni qabul qilmagan 80 tacha mushrik ham bor edi. Ehtimol ular bir chekkada kuzatib turishar, urushga qo'shilishmas. Keng maydonda yoyilgan buncha katta qo'shinni ko'rib, ba'zilar bu gal endi yengilmaymiz deyishardi. Ya'ni bizga qarshi chiqqan har qanday dushmanni bir hamlada tepkilab tashlaymiz demoqchi bo'lishardi. Xolid ibn Valid Sulaym qabilasiga qo'mondon etib tayinlandi va uning guruhi yo'lboshchi guruh sifatida vazifa oldi. Qo'shinning qolgan qismi uning orqasidan boradigan bo'ldi. Nihoyat o'tish joyiga yetib kelishdi. Yo'l ancha noqulay ekan. Shu sababli qo'shin bir necha bo'lakka bo'lindi. Xuddi shu payt kutilmaganda xavozinliklar hujumga o'tib qolishdi. Shiddatli bir bosqin yo'lboshchi guruhlarni sarosimaga solib qo'ydi. Qocha boshlashdi. Avozinliklarning quvishi va oltdagi guruhning qochishi orqada kelayotganlarga ham ta'sir qildi. Orqaga qaramay qochishga tushishdi. Vaholanki, hali jiddiy bir to'qnashuv ham bo'lgani yo'q. Abu Sufyon ko'p sonli qo'shinning bu qadar qisqa bir vaqt ichida bir-birini urib surib qo'shayotganini ko'rib, beixtiyor shu ketishda bular endi to dengizgacha to'xtamasa kerak deb yubordi. Yana mushriklardan Kalada ibn Hanbal tuz to'polonni ko'rgach, bugun sehr buzildi deyishdan o'zini tiya olmadi. Uning gapi ona bir ota boshqa akasi Safvon ibn Umayyaga og'ir botdi. Alloh og'zingni yirtsin. Vallohi boshimda bir boshqaruvchi bo'lsa, u xavozinlik emas, qurayishlik bo'lishini istayman, dedi. Qo'shin izdan chiqqan edi. Rasuli muhtaram Duldul laqabli hacharlarini olg'a niqtadilar. Yuganni ikki yondan ikki kishi tutgan, biri amakilari Abbos, ikkinchisi katta amakilari Xorisning o'g'li Abu Sufyon edi. Duldulni haddan tashqari ilgarilab ketishdan to'sib turishardi. Vulqonday toshib bostirib kelayotgan 20 ming kishilik dushman qo'shiniga qarshi Rasululloh yolg'iz hujumga o'tishlarini ular ma'qullashmayotgan edi. Rasululloh janobimizning atroflarida barmoq bilan sanoqli kishi qoldi. Hazrati Abu Bakr, Umar, Ali, Usmon, Usoma, Abdulloh ibn Mas'ud, Abbosning ikki o'g'li Fazl bilan Husom, Ummu Aymanning o'g'li Ja'far yoxud Robiya, Abu Talha, Ummu Sulaym. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimiz tuda-tuda bo'lib qochayotgan musulmonlarga hayqirib, "Men payg'ambarman, yolg'on emas. Men Abdul Muttalibning o'g'liman" deb der. Biroq jon qayg'usiga tushib qolgan odamlar bu ovozga quloq solmas edi. Allohning rasuli yonlariga qaradilar. Amakilari Abbosning ovozi kuchli edi. Unga "Ey daraxt ostida Allohning rasuliga so'z berganlar" deb baqirishni buyurdilar. Abbos bor ovozi bilan Rasul akramning aytganlarini takrorlar va "Bu yoqqa kelinglar, Allohning rasuli bu yerdalar" deb baqirar edi. Bu ovoz ta'sirini ko'rsatdi. Eshitganlar o'zlariga kelishdi.
Bitta ikkitadan bo'lib Rasul Akramning atroflarida to'plana boshlashdi. Bu orada Usayd ibn Huzayr Avsliklarni, Sa'd ibn Uboda Hazrajliklarni chaqirdi. Qochganlarning bir qismi Makkagacha yetib borgan musulmonlar qattiq mag'lubiyatga uchragani xabari shaharga yoyilib bo'lgan edi. Abu Sufyon sal payt oldin qo'shinni tamom yengildi deb o'ylaganida mubolag'a qilmagan yillarcha to'plagan urush tajribalaridan kelib chiqib gapirgan edi u. Ammo ish u o'ylaganiday bo'lib chiqmadi. Musulmonlar qo'shinida yuz bergan parokandalikning oldi olib qolindi. Vaziyatga janobi Mavlo aralashganidan Abu Sufyon xabarsiz edi. Abduzzar o'g'illaridan Shayba Hunaynga islomga va musulmonlarga yordam berish uchun kelmadi. Chunki Uhudda otasidan boshlab orqama ketin butun yaqinlari o'ldirilgan. U ham buni unutmagan. Lekin ayni chog'da undan agar qaysi tomon g'olib kelsin, Qurayshmi, Xavozinmi deb so'rashsa, hech o'ylanmay albatta Quraysh g'alaba qozonsin-da deb javob qilar edi. Bu jangga Qurayshiy bo'lgani uchun keldi va kelishdan maqsadi ham faqat Quraysh tomonida turib qilich solish edi xolos. Qo'shinning buzilishi Shaybani larzaga soldi. Tumtaraqay qochib borayotgan bu insonlar Qurayshning sharafini toptashayotgan edi uning nazdida. Holbuki otalari Uhudda birin-ketin o'ldirilgan, go'yo butun xesh aqrabo sindirilgan edi. Birdan iliklarigacha titrayotganini his qildi. Shunday bir to'polon chog'i Muhammad ibn Abdullohni o'ldirmasa qachon yana bunaqa fursat keladi? Hamma o'zining jonini o'ylab qolgan onda bu ishni amalga oshirishi lozim. Darhol Rasululloh sari yurdi. Qarasa, o'ng tomonlarida amakilari Abbos, chap tomonlarida amakivachchalari Abu Sufyon Duldulning o'zangisidan ushlab turishibdi. Yaxshisi orqadan borib urush deb o'yladi. Juda yaqin keldi. Oralarida qilich solsa bo'ladigan darajada oz masofa qoldi. Yana birgina harakat va u murodiga erishadi. Uhudda to'kilgan qonlarning o'chi olinadi. Qilich havoga ko'tarildi. Biroq hech kutilmaganda Shayba bir zum to'xtab qoldi va orqaga tisarila boshladi. Hech shubha yo'q, bu odam qo'rib turilibdi. Bu so'zlar uning og'zidan qo'rquv va dahshatga yo'g'rilgan titroq bilan chiqdi. Chunki u qilich ko'targan palla qarshisida lov-lov yonayotgan olov paydo bo'lgan edi. Bu shunchaki xayol emas, yuzini kipriklarini kuydirar darajada mavjudligi bilinayotgan bir olov, ko'zlarini ham qamashtirayotgan bir olov unga qarab lovullab kelmoqda. Shayba yuzini qo'li bilan to'sgan holda orqaga chekindi. Bundan boshqa chorasi ham yo'q edi zotan. Vaholanki 2 soniya oldin bu yerda olovdan asar ham yo'q edi. Shu payt Hazrat Payg'ambarimiz orqalariga o'girildilar va "Ey Shayba, menga yaqin kel" dedilar. Bu gaplar aytilishi bilan olov ko'zdan yo'qoldi. Shayba hayrat ichra janobimizga yaqinroq keldi. U zot sallallohu alayhi vasallam "Allohim, shaytonni bundan uzoqlashtir" deya duo qildilar. Shaybaning yuragida cheksiz bir muhabbat paydo bo'ldi. Bir daqiqa oldin o'ldirishga qasd qilgan insonni qattiq sevib qoldi. Shu onda u zot "O'l" desalar hech ikkilanmay o'la olardi. "Qani, bo'l ey Shayba, kofirlarga qarshi jang qil. Qurayshga yordam beraman" deb kelgan qulay fursatdan foydalanib Allohning rasulini o'ldirishga qasd qilgan Shayba endi Alloh roziligi uchun oldinga otildi. Keyinchalik xotiralarini gapirib berar ekan, "Qarshimdan otam chiqsa ham u bilan jang qilishdan toymaydigan holatda edim o'shanda" degan edi.
Qizil tuya ustida qora bayroq ko'targan bir odam zinliklarni boshlab kelayotgan edi. Hazrati Ali otilib borib, tuyaning orqa oyoqlariga qilich soldi. Tuya orqasi bilan cho'kib qoldi. Ustidagi odam yerga dumaladi. Endi turaman deganida tepasidan tushgan ikkinchi zarba bilan hayot daftari yopildi. Qilich solgan esa ukkosha edi. Bu hodisa havozinliklarni tashvishga soldi. Tuya ustida muzaffar qo'mondon kabi savlat to'kib turgan odamning bir pasda ishini bitirgan ikki mard o'g'lon endi ularga tashlandi. Boshqa bir guruh ularga yordamga yugurdi. Qochayotgan guruhlar to'xtab to'planishdi va havozinliklarga qarshi shiddatli hujumga o'tishdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ulovlarining o'zangisiga oyoqlarini tirab egardan turdilar. Jang maydoniga nazar solib, mana endi tandir qizidi deb marhamat qildilar. Abdulloh ibn Mas'uddan yerdan bir hovuch tuproq olib berishni so'radilar. So'ngra uni dushmanga tomon sochar ekanlar, yuzlari qora bo'lsin der edilar. Bu tuproq dushmanlarga borib tegdi, ichlarini qo'rquvga to'ldirdi. Keyinroq musulmon bo'lgan Yazid ibn Amir ismli bir shaxs o'sha kungi xotiralarini gapirib berar ekan, kimni uchratsam yonidagi sherigiga boshlariga tushgan musibatdan shikoyat qilardi degani tarixlarda bitilgandir. Abu Qatoda qarasa, ikkita odam urushyapti. Biri mu'min, ikkinchisi mushrik. Shu payt uchinchi kishi paydo bo'ldi. Musulmonni o'rtaga olishdi. Ikki tomondan hujum qila boshlashdi. Mana bu insofdan emas dedi Abu Qatoda va sapchib borib, keyin kelgan mushrikka qilich soldi. Mushrikning bir qo'li uzilib tushdi. Kesik joyidan tirqirab qon otila boshladi. Biroq u odam ham osonlikcha jon beradiganga o'xshamasdi. Tuyqus Abu Qatodaga tashlanib, bir qo'li bilan tomog'idan ushlab oldi va jon jahdi bilan bo'g'a boshladi. Shunday urdiki, Abu Qatoda "Endi o'ldim" dedi. Zimiston bir olamga kirdi go'yo. Hech narsani ko'rmay, eshitmay qoldi. Yana bir necha soniya shu bo'g'ishda turganida bo'g'zidan faqat jon chiqishi mumkin edi. Biroq mushrik qon yo'qotgan sayin darmonsizlanib, ambirday qisilgan barmoqlari bo'shay boshladi. Nihoyat yerga quladi. Hozirgina ko'zlari oldida uchqunlar uchib yurgan Abu Qatoda qaytadan dunyoga kelganday bo'ldi. Ikkinchi bor qilichini ko'tarib raqibiga soldi va hayotiga nuqta qo'ydi. So'ngra uni shu yerda qoldirib, yana jang maydoniga otildi. Uning orqasidan makkalik bir kishi kelib, o'ldirilgan haligi mushrikning kiyimi bilan qurolini olib ketdi. Boshqa tomonda Abu Talha o'sha kuni 20 kishini nariga dunyoga jo'natdi. Endi musulmonlar zarba bera boshlashdi. Jangni rosa qoyillatishdi o'zi ham. Qochish navbati havozinliklarga keldi va ular to'da-to'da bo'lib qochishga tushardi. Rasululloh janobimiz jang maydonini aylanib chiqayotib, bir ayolning jasadiga ko'zlari tushdi. Uni kim o'ldirdi deb so'radilar. Xolid ibn Valid deb javob qilishdi. Tez unga borginda, Allohning rasuli senga bola, xotin va qullarni o'ldirishni man qildilar deb ayt. Sahoba Xolidni izlab ketdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qochganlar orasidan Abu Amir Ash'arini yubordilar. Avtos vodiyida qaytadan to'qnashuvlar boshlandi. Abu Amir maydonga chiqqan odamni oldiniga islomga chaqirdi. Qabul qilmagach olisha ketdi. Nihoyat Abu Amir "Allohim bu odamga qarshi shohid bo'l" deya bir solgan edi, raqibi o'ldi. Keyin uning o'chini olishga birin-ketin chiqqan 9 aka-ukani ham ayni shaklda yer tishlatdi. 10-uka chiqdi.
U ham musulmonlikka chaqirildi, bo'lmadi. Shunda Abu Omir, Allohim bunga qarshi ham shohid bo'l deya hamla qildi. Raqibi, Allohim menga shohid bo'lma deya hayqirib yubordi. Abu Omir uni o'ldirishdan voz kechdi va u qochib qutuldi. Keyinchalik bu mushrik islomni qabul qildi va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni ko'rsalar, mana u Abu Omirdan qochib qutulib qolgan odam deb hazillashar edilar. Bu orada Ala va Avfo ismli ikki aka-uka baravariga yoy tortib, biri Abu Omirning ko'ksiga, ikkinchisi tizzasiga o'q sanchishdi. Abu Omir salgina oldin o'zi yer tishlatgan raqiblarining yonida yiqildi. Uning yaralanganini uzoqdan ko'rib qolib, Abu Muso yugurib keldi. Amakisining ahvoli og'ir edi. Darhol unga o'q otganlarning iziga tushdi. Bittasi jang maydonida u yoqdan bu yoqqa qochib yurardi. Qochishga uyalmaysanmi, ey nomard, deya baqirdi. Odam to'xtadi, orqasiga qaytib Abu Musoga tashlandi. Bir necha zarbadan so'ng Abu Muso amakisining uchini oldi. So'ngra Abu Omirning oldiga kelib, Alloh dushmaningdan o'ch olishimni nasib etdi dedi. Shu o'qni sug'urib tashla dedi Abu Omir. Abu Muso o'qni sug'urib oldi. Yaradan ilikka o'xshash bir suyuqlik oqdi. Ey akamning o'g'li, Rasulullohga mendan salom ayt va menga mag'firat tilab duo qilishlarini so'ra. Men tugadim shekilli. Seni o'rnimga qo'mondon etib tayinlayman dedi. Sal o'tmay joni uzildi. Rahmat farishtalari hamrohligida o'tkinchi dunyo bilan vidolashdi. Jang davom etardi. Bir musulmon yigit ustiga kajava yuklangan tuyani ko'rib qoldi. Kelib kajavani ag'dargan edi, ichidan nihoyatda qari bir odam chiqdi. Ko'zi ko'r, harakatlanishga ham majolsiz bu odam Surayt ibn Simma edi. "Meni nima qilmoqchisan?" deb so'radi yigitdan. "O'ldiraman." "Kimsan?" "Sulaym o'g'illaridan Robiyning o'g'li Robiya bo'laman." dedi-da kutib o'tirmasdan qilich soldi. Biroq bu bilan ish bita qolmadi. "Hayf senga," dedi chol. "Onang seni yaxshi qurollantirmabdi. Mening qilichimni olib ur. Onangning yoniga borganingda esa Zurayt ibn Simmaning o'ldirganingni ayt. Vallohi sening oilangga tegishli ayollardan nechtasini vaqtida men qo'riqlaganman, himoya etganman." Keyin qariya yoshligini, qanday qilich urushlarini esladi va yigitga o'shanaqa urush kerakligini o'rgatdi. O'zining qilichi bilan va o'rgatgani bo'yicha zarba yeb hayotdan ko'z yumdi. Jang tugadi. Juda ko'p asir va o'lja qo'lga kiritildi. Abu Muso Ash'ariy Rasululloh janobimizning huzurlariga keldi. "Ey Allohning payg'ambari, amakim Abu Omir shahid bo'ldi. Sizga salomini yetkazishimni va gunohlarini kechirishini Allohdan so'rab duo etishingizni iltimos qildi," dedi. Rasululloh janobimiz suv istadilar, tahorat oldilar, keyin qo'llarini duoga ochib, "Allohim, Abu Omirni kechir. Allohim, qiyomat kuni uning martabasini yaratganlaringning ko'pidan ustun qil," deb yolvordilar. Muborak qo'ltiqlarining osti ko'rinar darajada qo'llari ko'tarilgan edi. Abu Muso bu qulay fursatni boy bergisi kelmadi. "Ey Allohning payg'ambari, mening uchun ham mag'firat so'ray qoling," dedi. Bu istak ham rad etilmadi. "Allohim, Abdulloh ibn Qaysning ham gunohlarini kechir. Qiyomat kuni uni mukammal izzat ikrom qilinajak manzilga olib kir." Abu Muso uchun bu duo dunyodan da
dünyodagi butun borliqdan da qimmatli va aziz edi. Bu jangdan u olgan eng katta o'lja mana shu duo bo'ldi. Malik ibn Af Avtos vodiydan qochib, ko'p sonli askari bilan birga Toif qal'asidan panoh topdi. Darhol qal'aning ochilib qolgan joylari berkitildi. Qulagan joylari tuzatildi. Darvozalari yopildi. Qariya Zuraytning jangdan oldin qilgan tavsiyalari hozir Malikning quloqlari ostida jaranglay boshladi. O'shanda aljirab qolgan chol deb bekorga kamsitgan ekan. Mana endi o'sha odam eng tajribali va eng aqlli bo'lib chiqdi. Hayhot, endi vijdon azobidan foyda yo'q. Qo'shin tarqab ketdi. Qanchadan qancha xotin va bola chaqa asir tushdi. Necha yillar davomida minglab kishi topgan vodiy to'la mol bir umrga qo'ldan chiqdi. Tajribasizlik va gapga quloq solmaslik uning yuziga juda alamli tarsaki bo'lib tushgan edi. Shaymo Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam mabodo najotni topsalaring qochirmaslikka harakat qilinglar degan edilar. Nihoyat najod ushlandi. Bani Sa'd qabilasidan bo'lgan boshqa asirlar bilan birga jirona sari olib ketila boshlandi. Asirlarga qilinayotgan qattiq muomalaga bir ayol e'tiroz bildirdi. Bilib qo'yinglarki, vallohi men sizlarning payg'ambarlaringning emikdosh opasiman dedi. Qani yo'lingdan qolma, sen kimsan o'zi deyishdi unga. Biroq ayol Rasulullohning huzurlariga kelganida iddaosini takrorladi. Ey Allohning payg'ambari, men sening emikdosh opang bo'laman. Oradan 56 yil o'tgan. Bu muddat ichida opa-uka hech ko'rishmagan. Emikdosh ekaningni tasdiqlovchi biror daliling bormi? Bu gapdan so'ng 60 yoshli ayol yelkasining orqa qismini ochdi. Mana bu is dedi. Keyin qo'shib qo'ydi. Yelkamda ko'tarib yurganimda sen tishlab olgan eding. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 2-3 yoshlarida yuz bergan voqeani opalari Shaymoda qolgan izni ko'rgach esladilar. Boshqa savol bermadilar. Egnilaridan hirqalarini yechib yerga to'shadilar. Shaymoni unga o'tirg'izdilar. Eng hurmatli insonlarga shunday muomala ko'rsatilardi. Yarim asrdan ko'proq ayriliqdan so'ng opaning hol ahvolini so'radilar. Ko'nglini ko'taradigan gaplar qildilar. Birga o'tkazgan u totli kunlarni eslashdi. So'ngra unga "Nima xohlasang shu bo'ladi. Hurmatingni saqlaymiz. Istasang yonimda qol. İzzat ikrom ichida hayotingni davom ettir. İstasang mol berayin, vataningga yuborayin" deb marhamat qildilar. Shaymo ikkinchi taklifni tanladi. "Meni o'z yurtimga qo'yib yubor" dedi. "Ehtimol u yerda bolalari, eri bordir. Ko'ngli u tuproqlarga isingan, 60 yildan beri yashab o'rgangan vatanidan ajralsa, halovatini yo'qotar balki." Uning bu orzusi amalga oshirildi. Jironagacha asir bo'lib kelgan edi. Bu yog'iga izzat ikrom bilan kuzatib qo'yildi. Xizmatiga bitta qul bilan ikkita cho'ri berildi. Qo'y va tuyalar sovg'a qilindi. Shaymo bu ajoyib fursatdan yana chiroyliroq foydalansa bo'lmasmidi? Qolgan umrida olamlarga rahmat qilib yuborilgan payg'ambarning yonida buning ustiga payg'ambar opasi bo'lib izzat ikrom ichida o'tkazsa bo'lmasmidi? Payg'ambarimiz hatto egnilaridagi kiyimlarini to'shib silab turganlarida erkak ayol barcha mu'minlar
uni hurmat qilishmasmidi. Biroq Shaymo bunaqa bir topilmas fursatni ikki cho'ri bilan qulga bir nechta qo'y va tuyalarga qanoatlanib boy berdi. Dunyolar berib sotib olib bo'lmaydigan saodatning dardini qadrini bilmadi. Rasulullohning Shaymo bilan topishishlariga sabab bo'lgan hodisa chog'i yo'lga tushgan va qochirilmasin deb tayinlangan Najotning keyingi taqdiri nima bo'ldi? Bu haqda ma'lumotimiz yo'q. Qo'shin Toif ustiga yurish amrini oldi. Qal'aga yaqinlashganida musulmonlarni yomg'ir kabi yog'dirilgan o'qlar kutib oldi. Qal'a ro'parasiga qarorgoh qurildi. Rasul akramga bu safarda hamroh bo'lish baxtiga erishgan Ummu Salama va Zaynab onalarimizdan chodirlari yonma-yon tiklandi. Nabiy akram janobimiz namozlarini bu ikki chodirning orasida o'qir edilar. İki tomon o'q va toshlar otilib urush boshlandi. Salmon Forsiyning taklifi bilan tosh otar yasashdi va qal'aga shu moslama bilan tosh yog'dirishdi. Ba'zi jangchilar qal'a devorlariga chiqishga urinishgan edi. Tepalaridan mushriklar qizdirilgan temir bilan kuydirib shahid qilishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam atrofdagi tokzorlarni kesib tashlashga buyurdilar. Qal'adagilar buni ko'rib, qo'yinglar uzumzorlarni. Bizni yengsalaring o'zlaringga qoladi, ketsalaring biz foydalanamiz deya baqirishdi. Qal'ada uzoq vaqtga yetkulik oziq-ovqat jamlangan qamal bir necha oy cho'zilsa ham dosh bera oladigan darajada edi. Bir kuni Xolid ibn Valid sal oldinga chiqib, qal'a devorlarida aks sado bergulik baland ovozda yigitchasiga olishadigan erkak bormi? Chiqsin, solishaylik deb baqirdi. Javob bo'lmadi. Xolid istagini ikkinchi, uchinchi bor takrorladi. Shunda qal'a minorasidan bir odam: "Ey Xolid, bizda sen bilan urusha oladigan kuch sinashadigan yigit yo'q. Buning ustiga bizning bir necha oyga yetadigan oziq-ovqatimiz borligini ham bilasan. Tugaguncha kutsang, o'shanda hammamiz qilich yalang'ochlab chiqamiz va o'lgunimizcha jang qilamiz. Hozir esa ishingni qil", deya baqirdi. Amr bo'ldi. Qaladagilar eshitadigan darajada baland ovoz bilan bir gap e'lon qilindi. Qal'adan chiqib huzurimizga kelgan qullar ozod etiladi. Bu e'lon tez ta'sirini ko'rsatdi. Qul egalari qattiq chora-tadbirlar ko'rishdi. Shunga qaramay, ozodlik lazzatini sog'ingan va qulay fursatini poylab yurgan qullar bittadan, ikkitadan bo'lib qochib chiqa boshlashdi. Jami sonlari 21 taga yetdi. Bulardan biri Nufay ibn Masruh qal'a devorlaridan bir g'altakka osilib tushdi. Bu insondan kelajakda juda samimiy bir musulmon bo'lib yashaydi. Asli ismi ham unutilib, o'rtoqlari orasida Abu Bakra g'altakcha otasi laqabi bilan taniladi. Fazora qabilasining raisi Uyayna ibn Hisn bir taklif kiritdi. "Ey Allohning rasuli, izin bersangiz saqifliklar bilan ko'rishib ularga nasihat qilayin." Taklif qabul etildi. Uyayna oldinga chiqdi. "Xo'p desalaring, oldilaringga boraman, bir gaplashib olsak", deb baqirdi qal'a tomonga qarab. "Kelishing mumkin", deb javob qilishdi va u yoqdan eshik ochilib ichkari kirdi. Bir muddat qal'ada qoldi, gaplashdi, so'ng qaytib chiqdi. "Ey Allohning payg'ambari, ularga islomning buyruqlarini va qaytariqlarini tushuntirdim.
Cennet ve dozaqdan gapirdim. Bundan avval Qaynoqo, Nazir ve Qurayza Yahudilerinin başlarına kelgan işlerden haber verdim. Ularni qo'lga olmasdan turup bu yerdan jilmaslikka qarab qaror qilganimizni aytdim. Hozirgacha o'zlarini kuchli hisoblaganlar zaiflashganini, xor zor bo'lganini tushuntirdim. Lekin ular menga quloq solishmadi. Gaplarimni tinglashmadi dedi. Sarvari koinot sallallohu alayhi va sallam uning so'zlarini bo'lmay oxirigacha eshitdilar. So'ngra yolg'on so'zlayapsan, ey Uyayna, sen ularga bu so'zlarning birontasini ham gapirmading dedilar. Uyayna birdan o'zini yo'qotib qo'ydi. Uyatsizlarcha payg'ambarimizga termildi. Unda nima debman ularga demoqchi bo'ldi go'yo. Faxr koinot dona-dona qilib gapira boshladilar. Sen ularga chidanglar, Muhammad bugungacha sizlarga o'xshagani bilan to'qnashgan emas. Qalangiz kuchli, ozuqangiz esa mo'l. Bu vaziyatda ular sizga hech narsa qilisha olmaydi. Kesilgan daraxtlar uchun esa ko'p ham kuyinavermanglar deding. Uyayna e'tiroz bildira olmay qoldi. Rost gapirdingiz, ey Allohning payg'ambari, bu ishimdan pushaymonman. Allohga tavba qilaman deyishdan boshqa chora topa olmadi. Hazrati payg'ambarimiz unga yana yolg'on so'ylading. Hali ham ichingda nifoq o'ti lov-lov yonmoqda dedilar. Ayni chog'da Hazrati Umarning, ey Allohning rasuli, ruxsat bering shu odamning bo'ynini uzib tashlayin degan taklifini ham qabul qilmadilar. Unda tevarakdagilar Muhammad ashobini o'ldiryapti kabi mishmishlar aytib yuradi dedilar. Uyayna tarbiyasizlarcha sodir etgan bu ishdan osonlikcha qutulganiga xursand bo'ldi. Aslida u janobi Rasulullohning ashobidan va do'stlaridan emasdi. Bu qo'shinga ham Allohning roziligi uchun qo'shilmadi. O'lja olish va Saqif qabilasi ayollaridan unga o'g'il farzand tug'ib beradigan bir cho'ri olish dardida bu safarga qo'shilganini keyinchalik bir oz qo'pol ifodalar ila ochiq-oydin bu qasam icha-icha aytib bergan. Kelajakda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam vafotlaridan keyin islomdan qaytgan qabilalar orasida Uyaynaning qabilasi ham bo'ladi. Yo'qolanib, xalifaning huzuriga keltiriladi. Kesing bu odamning boshini degan amr berilganida Uyayna, ey Abu Bakr, sening o'rtog'ing munofiqligimni bila turib meni o'ldirmagan edi. Sen ham o'ldira olmaysan dedi. Shunda Hazrati Abu Bakr payg'ambarimizning unga ko'rgan choralarini eslab qo'yib yuboradi. Necha kunlik qamal biror natija bermadi. Onda-sonda otilgan o'qlardan ikki tomon ham talofat ko'rdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, ey Abu Bakr, tushimda qaymoq to'la bir tovoq hadya etildi. Bir xo'roz u tovoqni cho'qiladi va ichidagini to'kdi. Deyishlari bilan Hazrati Abu Bakr, ey Allohning rasuli, bu safar g'olib kelishimizga ko'zim yetmayapti dedi. Rasululloh janobimiz ham uning gapini tasdiqladilar. Bu g'alabaning ro'yobga chiqishiga men ham ko'zim yetmay turibdi. Shu payt marhum Usmon ibn Ma'zunning xotini Havla keldi. Ey Allohning rasuli, agar fath nasib etsa Badiyaning yoxud Foriyaning zeb ziynatlarini menga bering dedi. Payg'ambarimiz unga, ey Havla, Saqif fathiga izin berilmagan bo'lsa ham a? Deb javob qildilar. Havla u yerdan ketdi. Hazrati Umarni ko'rdi. Rasul akram alayhissalom bilan bo'lgan suhbatni aytib berdi. Hazrati Umar to'g'ri payg'ambarimizning yonlariga bordi. Ey Allohning payg'ambari,
Hozirgina Havlani ko'rdim. Uning aytishicha, "Ha, u gapni men aytdim," dedilar va Umarga ham tushlarini so'zlab berdilar. "Ya'ni bu safar fath uchun yo'l yo'qmi?" deb so'radi Umar. "Unday bo'lsa, orqaga qaytish haqida e'lon qilinadimi?" "Ha." Bir ozdan so'ng qo'shinga erta tongda orqaga qaytish e'lon etildi. Lekin bu e'lon hech kimni sevintirmadi. Shuncha ovora bo'lib kelib, qal'ani fath qilmay qaytamizmi deyishardi. Bu e'lonni eshitib, Sa'd ibn Ubayd hatto "Ammo saqifliklar o'sha turishibdi. Hali biz ularga bir narsa qila olmadik ham," deb yubordi. Uyayna ibn Hisn qo'shildi. Yana shon va sharaf bilan o'sha atrofdagi bir kishi so'zga qo'shildi. "Allohning qahriga uchragur, ey Uyayna, Rasulullohning da'vatlarini qabul etishmadi. Qarshi chiqishdi deb maqtayapsanmi ularni? Vaholanki, sen bu yerga janobi payg'ambarimizga yordam berish uchun kelgansan-ku." Uyayna bu gapga e'tiroz bildirdi. "Vallohi, men sizlar bilan birlashib saqifliklarga qarshi jang qilishga kelmadim. Muhammad Toifni fath etsin-u, men saqifdan bir cho'riga ega bo'lay. Uni qo'ynimga olay. Zora u menga bir o'g'il tug'ib bersa," deb keldim. "Chunki saqifliklar zukko bo'lishadi. Istagim bu edi." Xullas, qaytish e'loni hech kimga yoqmaganini ko'rgach, payg'ambarimiz ko'chish vaqtini kechiktirdilar. Qal'aga bir shiddatli hujum uyushtirildi. Bunga yarasha qal'adan ham javob bo'ldi. Qancha odam shahid tushdi, yana qanchasi yaralandi. Shundan keyin haligi e'lon yana bir bor jar solindi. Ertaga orqaga qaytiladi. Qamal to'xtatildi. Bu gal endi norozilik sezilmadi. Qaytaga xursand bo'lishdi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam bu xursandlikni ko'rib kulimsiradilar. "Bu kulimsirashda buyrug'imga quloq solganlaringda jonlaring buncha qiynalmasdi," degan ma'no bor edi. Hazrati Abu Bakrning o'g'li Abdulloh yaralangan Ummu Salama onamizning ukasi Abdulloh ibn Abu Umayya bilan Xolid ibn Saidning ukasi Said shahid bo'lishgan edi. Ummu Salama bir yoqda ukadan ayriliqning dardini cheksa, ikkinchi yoqda oxiratga shahid yo'llashning sevinchini tuyardi. Axir hozir shahid bo'lgan bu yigit bir paytlar payg'ambarimizga ko'z o'ngimda osmonga chiqib, "U yerdan mening iymonga kelishim uchun vasiqa olib tussang ham, vallohi baribir senga ishonmayman," degan edi. Ortga qaytila boshlandi. Asirlar bilan o'lja mollari qoldirib kelingan jironaga tomon yo'lga chiqildi. Abu Ruhum Riforiy tuyasi ustiga ketayotgan edi. Bir payt tuyasi Rasul akramning tuyalariga tekkudek darajada yaqin kelib qoldi. Shunda oyoq kiyimi janobi payg'ambarimizning oyoqlariga qattiq tegib ketdi. Jonlari og'rib, unga bir qamchi urdilar va "Oyog'ingni ol, zirqiratvording," dedilar. Abu Ruhum o'zidan xafa bo'lib ketdi. Rasululloh alayhi salomga azor berishni hech qachon xayoliga keltirmagan edi. Axir bir onda o'tmichi ham kelajagi ham kuyib ketdi go'yo. Haqqida Qur'on oyati tushishidan qo'rqa boshladi. Ora sira o'ziga o'zi, "Onang sendan ayrilsin, Abu Ruhum, mana payg'ambarga azor berding, shundan keyin ham tepangdan rahmat yog'ilishini kutyapsanmi?" der edi. Zotan Qur'oni Karimda Allohga va Rasuliga aziyat beruvchilar bor. Ularni Alloh dunyoda va oxiratda la'natladi, ularga alamli bir azob tayyorladi deyilmaganmi? Abu Ruhum shularni o'ylar ekan ich etini yer edi.
bir tepalikdan inişayotganida payg'ambarimizga bir qo'l uzandi. Qo'lda bir suyak bor edi. Rasululloh bu qo'l egasiga diqqat bilan qaradilar. Hijrat yo'lchiligining og'ir kunlari ko'z o'ngilariga keldi. Bu odam u zotni tutib Qurayshga topshiraman deb orqalariga tushgan. Biroq otining oyoqlari qumga botib qolavergach omonlik so'ragan Suroqa edi. Qo'lida o'sha omonlik noma bitilgan suyak. Ey Allohning payg'ambari, tanidingizmi meni? Hijrat payti meni omonlik noma bergan edingiz menga. Suroqaman. Rasululloh unga: "Ey Suroqa, bugun o'sha va'da bajariladigan, yaxshilik qilinadigan kundir" deb marhamat qildilar va atrofdagilarga o'girildilar. "Uni menga o'tkazib yuboringlar." Suroqa keldi. Shahodat kalimalarini aytib musulmon bo'ldi. "Ey Allohning payg'ambari, ba'zan yo'qolgan tuyalar keladi. Ularni hovuzimda sug'oraman. Bulardan menga ajr mukofot bo'ladimi?" "Ha, har jonliq uchun mukofot bor." Endi Suroqa yurtiga xursand qilingan holda qaytajak. 8 yildan buyon muqaddas bir omonat sifatida saqlab kelgan suyak parchasi haqiqatan bahosini ko'rsatdi. Eng qiyinchilik onlari berilgan so'z eng katta imkoniyatlarga ega bo'lingan paytlarda maqbul ko'rildi va egasi rozi qilindi. Endi bir badaviy payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning oldilaridan to'sib chiqdi. "Qani menga bergan va'dang? Qachon ado etasan?" deb so'radi. Hech narsa tushunmaydigan, gap o'qmaydigan, sabrni ham bilmaydigan qo'pol, odobsiz badaviy jiroyaga borguncha ham chidamayotgan edi. Holbuki asrlar ham, o'ljalar ham o'sha joyda turganiyu, taqsimot ham o'sha joyda qilinishini hamma qatori bu badaviy ham bilardi. "Senga bir xushxabar bor." "Xo'p, bo'ldi xushxabar, ko'p bo'ldi xushxabarlar." Bu muomala hech qanaqa tarbiya chegarasiga sig'mas edi. Olamlarga rahmat qilib yuborilgan payg'ambarga bunaqa muomala qilish huquqi hech kimga berilmagan edi. Rasululloh alayhi salomning ko'ngillari ranjidi. Yonlarida Abu Muso Ash'ari bilan Bilol, Alloh ulardan rozi bo'lsin, borishayotgan edi. Ularga xitob qildilar: "Bu odam mujdani qabul etmadi. Sizlar qabul qilinglar." Bu iltifotni ikkala sahoba ham katta xursandchilik bilan kutib olishdi. Sevinch bezagan bir ohangda "Qabul ettik, ey Allohning payg'ambari!" deyishdi baravariga. Rasululloh suv istadilar. Bir idishdan olib kelishdi. Qo'llarini, yuzlarini yuvdilar. So'ng og'izlarini chayqadilar. "Bu suvdan ichinglar. Yuzlaringga, ko'ksilaringga surtinglar" deb marhamat qildilar. Abu Muso bilan Bilol suvni olishdi. Shu payt tuya ustidagi yopiq kajavadan bir ayol ovozi eshitildi: "Bu suvdan onalaringga ham picha qoldiringlar." Ovoz mo'minlarning onasi Ummu Salamaniki edi. Har kuni Rasul akram bilan bir dasturxonda o'tiradigan, bitta idishda ovqat yeydigan, bitta idishda suv ichadigan bu baxtli insonning yana bu suvdan ham ozgina istashi g'aroyib ish bo'lib tuyulmasligi kerak. Chunki hozir nabiylar sarvari daryo kabi jo'shib toshgan ilohiy rahmatdan buyuk nasibalar ulashayotganlariga shubha yo'q edi. U zotni olamlarga rahmat o'laroq yuborgan ulug' mavlo xossatan mana shunaqa bir paytda u zot vositalarida aqlga ham xayolga ham sig'maydigan mukofotlarni ulashishga qodir edi. Biroq kimlardir u badaviy kabi
Naqd kelib turgan bu ne'matni oyoq osti qildi. Kimlardir buni hayotidagi eng katta baxt deb bildi. Allohim, u suvdan ichganlarning hurmati yuzasidan u suvdan icholmay armonda qolganlarga ham nasiba ulashishga albatta qodirsan sen. Abu Ruhum shu kuni umrining eng azobli kechasini o'tkazdi. O'zi ham ertalab hayvon boqish navbati unga kelgan edi. Ularni oldiga soldi. Suruv orqasidan sudralib borarkan Tavridan dunyosi qulagan odamga o'xshardi. Yana ora sira uning sendan ajralgur Abu Ruhum payg'ambardek zotga aziyat yetkazdinga deb o'zini qo'yib qo'yardi. Qancha vaqt o'tganini bilmaydi. To'satdan nafas olib olmayotganini sezmay qoldi. Yuragi xonasidan chiqqudek bo'lib urardi. Chunki Rasululloh seni ko'ryaptilar deb qolishdi. Seni so'rayaptilar deb qolishdi. Nima qilarini bilmas holda Sarvari olam alayhissalomning huzurlariga chopqilladi. Meni yo'qlabsiz ey Allohning payg'ambari. Va birdan yengil nafas oldi. Chunki Nabi akramning muborak yuzlarida faqat kulimsirashni ko'rdi. Kecha mening oyog'imga teginib jonimni og'ritding. Men esam senga bir qamchi urdim. Shu urganimning evaziga senga bu qo'ylarni hadiya etaman deb marhamat qildilar. Abu Ruhum quloqlariga ishonmasdi. Azor yetgani uchun jazo kutib turganida bir suruv qo'y bilan mukofotlanish albatta insonni hayron qoldiradi-da. Boshqa birovdan bunaqa muomala kutilmaydi, lekin Abu Ruhumning qarshisida Allohning rasuli turardilar. Boshini o'girdi, qo'ylarga qaradi. Bir qarashda sanaladigan darajada emasdi. Oz emasdi. Eng muhimi Rasul akramning undan xushnud ekanlari ko'rinib turibdi. Tashakkur sizga ey Allohning payg'ambari dedi. Birozdan keyin Abu Ruhum rosa 80 ta qo'yning egasi bo'lganini bildi. Jironaga ham yetib kelishdi. Ammo Rasululloh alayhissalom bir necha kungacha o'lja taqsimotini qilmadilar. Xavozinliklarning kelish ehtimollari bor. Kelishsa, musulmon bo'lishsa, asirlar va o'ljalardan ularga alohida berilishi mumkin edi. 10 kun kutishdi ham xavozinliklardan darak bo'lmadi. Nihoyat Hazrati Payg'ambarimiz o'lja mollarini tarqatdilar. Yayovlarga 4 tuya, otliqqa 12 tuya berildi. Bittadan ko'p oti borga ham shuncha. So'ngra asirlar ham bo'lib berildi. O'lcha taqsimotida ko'pchilik tushunmagan ishlar ham yuz berdi. Masalan, Safvon ibn Umayya hech haqqi bo'lmagani holda birdan 100 ta tuyalik bo'lib qoldi. Vaholanki, u urushga faqatgina tomoshabin bo'lib qatnashdi. Hatto qilichini qinidan chiqarmadi. Qolaversa, o'zi musulmon ham emas. Bir musulmondan ko'p o'lja olishi u yoqda tursin, umuman olmasligi kerak edi. Axir bu yoqda jonini tikib, eng samimiy niyatda jang qilgan, vujudi qonga botganlar bor. Necha yillardan beri Allohning dini va Allohning elchisi yo'lida ko'ksini qalqon qilgan, ne azoblar tortib, hayotini Alloh roziligi va rasuliga xizmat uchun o'tkazgan insonlar. Ana Abu Sufyon, u ham o'lja umidida payg'ambarimiz huzurlarida turibdi. Buni ko'rib ko'ngillarda olov yonmasinmi? Umrini payg'ambarga va Allohning diniga qarshi kurashda o'tkazgan shahodat kalimasini ham jonini saqlab qolish uchungina aytgan shu odamga ham 100 tiya beriladimi? Holbuki u ham urushda tomoshabinga o'xshab bir chekkada turdi. Avzoidan hatto fathdan keyin ham qaniydi
fırsat topsayu inson isyon ko'tarib janobimizni safdan chiqarsa, shu dardda yurgani bilinib turardi. Hunayinda qo'shin safi buzilib, askarlar qocha boshlaganida shu ketishda bular endi to dengizgacha to'xtamasa kerak deganda nimalarni o'ylagani alohida masala. Biroq Rasululloh janobimiz unga 100 ta tuya ajratdilar. Yo Rasululloh, katta o'g'lim Yazid ham bor. Bir narsa berasizmi? Bu so'roq Abu Sufyonning daftariga yana 100 ta tuya yozilishiga sabab bo'ldi. Ya Rasululloh, kichik o'g'li Muaviya ham bor. Bu yoqdagilar qarasa, Abu Sufyonning ishtahasi Karnay, Rasululloh ham uning so'raganini beryaptilar. İçlerinden zil ketib hodisani kuzatib turishardi. Hatto 200 ta tuya senga ham bolalaringa ham kamlik qiladimi? Ey Abu Sufyon, qara, bu yerda jangda qilich o'ynatgan qancha mart o'g'lon 4 tadan tuya oldi. Jangda g'alaba qozongan ular bu o'ljalar qo'lga kiritilayotganida sen uzatilgan oyog'ingni yig'ishtirib olishga ham erinding. Bu yo'lda peshonangdan bir tomchi ter ham oqmadi demoqchi ham bo'lishdi. Aytishga haqli ham edilar. Ammo Abu Sufyonga bunday deyilmadi. Hatto tarixning har davrida mol jonning orzuyi bo'lgan Abu Sufyon navbatdagi istagi ham qabul etildi. Shunday qilib u 300 ta tuyadan iborat katta boylikka ega bo'ldi. Yo'q qoldi. Inson xayolida ham qo'lga kiritilmaydigan bir boylik. So'ngra Hakim ibn Hizomga 100 ta tuya berildi. Aqro ibn Xobis 100 ta tuya oldi. Uyayna ibn Hisin 100 ta tuya egasi bo'ldi. Alqama ibn Ulosaga 100 ta tuya. Abbos ibn Merdosga 50 tuya ajratildi. Bu taqsimdan Abbosning jahli chiqdi. Shoir odam emasmi? Darrov o'zining arqodan ham Uyaynadan ham qolishmasligini ular olganchalik o'lja ololmaganidan xor va haqir ko'rilganini ifodalovchi bir necha baytlik she'r ham to'qildi. Bugun xor etilgan qayta bor sharafli bo'la olmas derdi u. Abbos ibn Mirdosning she'ri payg'ambarimizga yetkazilgan edi, huzurlariga chaqirdilar. Ey Abbos, mening va Ubayd laqabli otimning hissasi Arqo bilan Uyayna o'rtasida taqsimlab yuborildi degan senmisan? Deb so'radilar. Abbos o'zicha haqli hisoblagan da'vosini Rasuli muhtaramning huzurlarida yana bir bor tilga oldi. Janobimiz yonlaridagilarga qayrilib, bu odamning tilini kesinglar dedilar. Abbos peshonasida paydo bo'lgan terlarni artishga ulgurmay, qo'lidan kimdir ushlaganini sezdi. Ich-ichidan pushaymon edi. Berilganiga rozi bo'lsam bo'lmasmidi deya boshladi. Nariroqqa borishgach, qo'rquv va hayajon bilan "Mening tilim kesiladimi? Mening tilim kesiladimi?" der edi. Hazrati Abu Bakr uni o'lja mollarining yoniga olib borarkan, "Albatta ey Abbos, sening tiling kesiladi va sen ikkinchi marta Rasulullohga qarshi gapirmaydigan bo'lasan" dedi. O'zi adib va shoir bo'lishiga qaramay, hukm majoziy ma'noda qo'llanilganini bilmadi. Uning o'lja haqqi 100 tuyaga chiqarilganini ko'rganidan keyingina tushundi. Qo'pol bir badaviy bo'lsa ham bundan buyon Rasul akramga qarshi gapirish yo'li berkitilgan, tili kesilgan go'yo. Qaytadan payg'ambarimiz huzurlariga olib kelinganida tili boshqa bir tilga til bo'lgan edi. Hakim ibn Hizom Hadicha onamiz roziyallohu anhuning jiyani edi. Qavmi va qabilasi o'rtasida e'tiborli, o'z qadrini biladigan bir inson Makka fathiga qadar musulmon bo'lmadi. Ayni choqda
Rasul Akramga ham boshqa musulmonlarga ham zarari tegmadi. Musulmonlar Abu Tolib mahallasida azobli kunlarni boshdan kechirayotgan pallada qorong'i bir kechasi qorong'u bir kechada ozuqa yuklangan tuyalarni mahallaga bildirmay tashlab ketgan ikki kishidan biri hakim edi. O'lja taqsimotida hakimga 100 ta tuya tekkan, hammaga ham buncha ko'p ulush berilmaganida bilar edi. Lekin Abu Sufyonga qo'shimcha so'raganida 200 tuya berilganini ko'rib, unda ham umid uyg'ondi. Nima bo'lganda ham bir urinib ko'rsa zarar qilmas. Shu xayolda Rasululloh alayhissalomning huzuri saodatlariga bordi. Ey Allohning payg'ambari, menga yana qo'shib bersangiz degan edim, dedi. Istagi rad etilmadi. Biroq payg'ambarning 7 uxlab tushiga kirmagan katta boylikni qo'lga kiritib qaytdi. U yerdan oldiga keltirib, "Mana ol, ey hakim," deya unga taqdim qilingan o'lja yana 100 ta tuya edi. Hakim aqlli ish qilganidan o'zida yo'q xursand bo'ldi. Rasululloh u bu deb o'tirmadilar ham. Bitta ikkita emas, 100 ta tuya berib yubordilar. Axir oradan hech qancha vaqt o'tmadi. Hakim yana Rasulullohning huzurlariga keldi. Tiliga ko'chdi. "Ey Allohning payg'ambari, yana hadya qilishingizni xohlayman," dedi. Bu istagi ham 100 ta tuya tortiq qilish bilan qondirildi. Hakimning quvonchi cheksiz edi. 300 tuya hazilakam boylikmi? Bir oilaga emas, butun qarindosh urug'lariga ham yetib ortadi. Lekin ish bu bilan tugamadi. Rasuli Kibriya unga bunday dedilar: "Ey hakim, bilib qo'y, mol dunyo odamni o'ziga tortuvchidir. Shubha yo'q. Kim berilganini olsa, u mol barakalidir. Kim uni ko'z tikib, xiris va ochko'zlik bilan olsa, unga baraka keltirmaydi. Endi u odam yeb to'ymas mavjudotga aylanadi. Shuni ham unutmagin. Ey hakim, beruvchi qo'l oluvchi qo'lning ustidadir." Bu so'zlarni Rasululloh hakimga aytganlarida shubha yo'q. Lekin unga 100 ta tuyani berayotib aytdilarmi yoki 1-2 kun keyinmi, buni bilmaymiz. Bu gaplar hakimning suyak-suyagidan o'tib, jigarigacha botganini his etdi. Odamlar orasida viqor va obro' bilan yashashning eng katta sharti baribir beruvchi qo'l bo'lib yashashiga bog'liq ekanini tushundi. Boshini ko'tarib, ko'zlarini Rasuli Muhtaramning ko'zlariga tikdi. "Sizni payg'ambar qilib yuborgan Allohga qasam ichib aytaman. Bundan keyin qancha yashasam, hech kimdan hech narsa so'ramayman," dedi. Chindan ham so'zi o'sha so'z bo'ldi. Mulofatul qulub, yuragi islomga ulfat qilinuvchilar sifati ostiga kirgan kishilardan biri hisoblanishiga hamda tillari tiyilsin, ko'ngillari islomga isinsin deb zakot molidan xazinadan unga maosh ajratilganiga qaramay, keyingi hayoti bo'yicha bir miri so'ramay yashadi. So'ramasa ham berilsa olmadi. Hazrati Umar xalifalik paytida unga maoshini olishni qancha qistasa ham Rasulullohga bergan so'zini tutdi va olmadi. Shunda Hazrati Umar: "Ey aholi, guvoh bo'ling, men hakimga o'zining haqqini bersam ham olmayapti," deyishga majbur bo'ldi. Sa'd ibn Abu Waqqos roziyallohu anhu bu tarz taqsimga tushuna olmay, nimaga ko'ra bunaqa yo'l tutilayotganini anglash qiyin edi. Agar kambag'alga ko'proq, boyga kamroq deyilsa, bunaqa bo'lmasligi kerak edi. Bu yoqda Abu Sufyonday, Suhayl ibn Amrday, Hakim ibn Xizomday boy odamlarning moli
tushida ham ko'rmagan qanchadan qancha kambag'allar turibdi. Holbuki ular to'rtta to'rtta tuya bilan ko'ngillari olindi. Boylarning esa xazinasiga yana xazina qo'shildi. Qalblaridagi iymonga, Allohga bo'lgan bog'liqliklariga qarab taqsimlandi deb bo'lmaydi. Garchi hech kimning yuragini yorib ko'rib bo'lmasa ham o'ljaning asl qaymog'ini olgan Arqo, Uyayna qabilalarining islomga aloqalari unaqa ekani uncha sir emas. Bu yonda esa ham faqir ham islomni ruhlariga yaxshilab singdirib olgan qanchadan qancha samimiy musulmonlar bor. Nima bo'lsa ham bir marta eslatib qo'ysa foydadan xoli bo'lmas. Shu niyatda to'g'ri Rasululloh huzurlariga bordi. Salom bo'lsin sizga ey Allohning payg'ambari. Senga ham salom Allohning rahmati bo'lsin ey Sa'd. Siz bu o'ljadan Arqoga va Uyaynaga 100 tadan tuya hadiya qildingiz. Juaylga esa aytarlik bir narsa bermadingiz. Men uni yaxshi bir mu'min deb bilaman, yoki bo'lmasa bir muslim. Sa'd Rasulullohning bu so'zlaridan yetarli bir ma'no chiqara olmadi. Lekin tortishmaslikni ma'qul ko'rib nari ketdi. Picha kutdi. Juaylning eskidan juda yaxshi biladi. Shu bois vijdoni qiynala, yuragi ezila boshladi. Aqro yo Uyaynaning qanaqa odamligi ham ma'lum. Shular 100 tadan tuya oladimi? Holbuki bu Makka ahli musulmonlarga bergan azob uqubatlarni aytib ado etib bo'lmaydi. Bir muddatgacha nafsi bilan tortishib turdi. So'ng shartta turib yana payg'ambarimizning yonlariga keldi. Ey Allohning payg'ambari, Huayl haqida qanday fikrdasiz? Vallohi men uni yaxshi bir mu'min deb bilaman dedi. Payg'ambarimizdan yana ayni javobni oldi. Tushunmagan tomoni mu'min bilan muslim orasidagi farq edi. Har ikkisi ham ayni ma'noni ifodalovchi ikki sifat emasmi? Hozirgacha har mu'min kishi musulmon ham deyilgan. Musulmon kishi mu'min deb qabul qilingan-ku. Ha deganda ko'ngli tinchiyvermadi. Yana payg'ambar alayhissalom huzurlariga bordi. Yana oldingi gapini takrorladi. Bu safar Sarvar koinot alayhissalom Sa'dning yelkasi bilan bo'yni orasiga chapatilib, "Men bilan tortishyapsanmi, ey Sa'd?" dedilar va so'zlarida davom ettilar. Muhammadning ruhini qo'lida tutib turgan Allohga qasamki, Juayl yer yuzi to'la Uyayna va Aqrolardan yaxshidir, lekin men ularning qalblarini islomga isintirayin deb Alloh ularni yuz tuban do'zaxga uloqtirmasin deya shunday yo'l tutyapman. Juaylni esa islom diniga nisbatan qalbidagi samimiyati ila qoldiryapman. Nihoyat, balki bir muslimdir degan so'zlarining haqiqiy ma'nosi anglashildi. Balki u iymonidagi samimiyatga taslim bo'lgan bir inson demoqchi bo'libdilar. Lekin Sa'd bu nozik ma'noni anglamagan edi. Pakana bo'yli, xunuk yuzli, lekin pokiza yurakli bo'lgan Juayl bu xabarni eshitib, quvonchidan o'zini qo'yerga joy topolmay qoldi. Telba bo'la yozdi. Insonlarning asl baholarini bilguvchi Alloh va Rasuli bunday hukm berib turganida, bu o'tkinchi dunyoda boy bo'lib yashading nimayu, kambag'allikda umr o'tkazding nima? Sa'd ibn Abu Vaqqosning qayta-qayta murojaati bahonasida Rasuli Kibriyoning ayrimlarga nimaga ko'p mol berganining hikmati oydinlashdi. Bu odamlar el yurtda so'zi o'tadigan kishilar edi. Berilgan mol, bu mollar tufayli ularning ham
qalblari islomga isintirilajak. Ham fitna, ham fasod boshlovchilari bo'lishlarining oldi olinajakdir. Qur'oni Karimda Mullafatul qulub, qalblari islomga isintirilajak kishilar deb ta'riflangan bu kimliklarini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aniqlab ulush ajratgan bu odamlar to Hazrati Abu Bakr xalifaligi davrigacha ulushlarini olib turishdi. Hazrati Abu Bakr davrida dindan qaytganlarga qarshi urushlar oxiriga yetib, islom jamoasi saqlab qolinganidan keyin ham yana maoshini olish uchun kelgan Abu Sufyon Hazrati Umarni uchratdi va maosh qazo qorozisini unga uzatdi. Shunda Hazrati Umar u vaziqani oldida yirtib tashladi. Ey Abu Sufyon, payg'ambarimiz bu maoshni sizlarga qalblaringizni islomga isitish uchun berayotgan edilar va u paytda islom zaif edi. Bugun bu din kuchaydi. Endi sizlarga hech narsa bermaymiz. Rozi bo'lmasalaring, o'rtamizdagi masalani qilich hal qiladi, dedi. Abu Sufyon bunday javobni hech kutmagan edi. O'zini yo'qotib qo'ydi. Borib, voqeani Hazrat Abu Bakrga tushuntirdi. Sen bergan qog'ozni mayda-mayda qilib yirtib tashladi. Xalifa senmisan yoki Umarmi, dedi. Ikkalasi o'rtasida nizo chiqarmoqchi bo'ldi. Lekin Hazrat Abu Bakrning qisqa va keskin gapi ishni hal qildi. Xohlasa Umar xalifadir, dedi u. Shunday qilib, Hunaynda belgilangan bu maosh buyuk Umar sababli to'xtatildi. Hazrat Umar ayni tadbirni Aqro bilan Uyaynaga ham qo'lladi. Ashobdan hech kimning e'tiroz bildirmagani bu ishni ma'qul deb topganlari edi. Safvon ibn Umayya bu jihodga bor yo'g'i bir kuzatuvchi bo'lib qo'shilgan edi. 4 oygacha kufr va shirkda qolishga ruxsat oldi. Shu bilan birga 100 ta tuya bilan siylandi. Bundan quvonchi cheksiz. Yo'q, ololmayman. O'lja meniki emas. Jangda jonlarini tikkanlarning haqqi deyish umuman xayoliga kelmadi. Bir kuni Hunay tepaliklaridan birida o'tirgancha pastda vodiyni to'ldirib yurgan tuyalarga hayrat ila boqib turarkan birdan yon tomonidan ovoz keldi. Juda ham yoqdimi bular senga, ey Safvon? Ha, ey Muhammad, bular juda ham chiroyli. Unda hammasi seniki. Quloqlariga ishonmadi Safvon. Bunaqasi bo'lmaydi. Ko'z o'ngida juda katta mol-dunyo turibdi. Payg'ambardan boshqa hech bir kishi bu darajada saxovat ko'rsata olmaydi. Vaholanki, Rasul akram shuncha tuyaning hammasini kechagacha ashaddiy dushmanlari bo'lib kelgan odamga beryaptilar. Xuddi 2 hovuch xurmo berayotganday bamayli xotir va xotirjam. Men guvohlik beraman, sening dining haqdir. Allohdan o'zga bir ma'bud yo'qligiga va sen Allohning rasuli ekaningga iymon keltiraman, deb yubordi Safvon. Shu tariqa Safvon kufr hayotiga so'nggi nuqtani qo'ydi. Bir yoqda bu ishlar bo'larkan, ikkinchi yoqda madinalik musulmonlar orasida g'alati shamollar esmoqda edi. Hech kim o'lja taqsimidan rozi bo'lmadi. Tushib qolgan holatlari hech aqlga to'g'ri kelmasdi. Ansorning peshvolari bu haqda indishmayotgan bo'lsa ham, tevaraklarida yoqimsiz gap-so'zlar chuvalanib borardi. Vallohi, hayronman. Bizga qarshi urushsa, bizga kun berishmasa, yana biz qolib o'lja ularga berilsa, urushga biz chaqirilamiz, o'lja bo'lishganda boshqalar. Alloh taolo payg'ambarini kechirsin. Qurayshga mol ulashyapti, bizni esa chekkaga surib qo'ydi. Holbuki, kechagina boshimizga ne kunlarni solishmagan edi. Payg'ambarimiz bu bo'lishda Alloh roziligini ko'zlab ish tutmadilar.
Vallohi bu bo'lishish adolatli bo'lmadi. Alloh roziligi ko'zlanmagan bir ish bo'ldi bu. Rasulullohni endi qavm va qabilalarining sevgisi o'rab oldi. Shularga o'xshash so'zlar ko'p-ko'p aytildi. Ansorlarning peshvolari bu ishning oldini olishga urinib ko'rishdi. Hech bo'lmasa o'zlari bu gap-so'zlarga qo'shilishmadi, lekin baribir to'xtatib bo'lmadi. Oxiri Hazraj qabilasining raisi Sa'd ibn Uboda o'rnidan turdi. Sarvari olamning huzurlariga keldi. Ochiq yaraga qurt tushmas deganlariday bo'lgan gaplarni bir-bir aytib berdi. Xo'sh, o'zing nima deysan, ey Sa'd, deb so'radilar. Rasululloh alayhissalom: Men ham shu qavmning bir odamiman-da. Unday bo'lsa, qavmingni mening oldimga to'pla. Sa'd ketdi. Oradan hech qancha vaqt o'tmay, ansordan bir qanchasi katta daraxt ostiga to'plandi. Payg'ambarimiz: Ichlaringda ansordan bo'lmagan bormi, deb so'radilar. Bir kishi bor, u ham singlimning o'g'li, dedi bittasi. Singlingning o'g'li ayni qabiladan hisoblanadi. Men haqimda aytayotgan bu so'zlaringiz nimasi? Men kelganimda sizlar adashib yurgan edilaring. Alloh mening vositamda sizlarni haq yo'lga hidoyat etmadimi? Xuddi shunday, yo Rasululloh. Qasamki, Allohning va Rasulining ne'mat va ihsoni ila shunday bo'ldi. Sizlar kambag'al kimsalar edilaring. Alloh mening vositamda sizlarni boy qilmadimi? Ha, vallohi, Allohning va payg'ambarining fazli karami ila shunday bo'ldi. Bir-birlaringa dushman edilaring. Alloh taolo meni sabab qilib qalblaringni bir-birlaringa isintirib do'st va qardosh qilib qo'ymadimi? Ha, vallohi, Alloh va uning payg'ambari tufayli shunday bo'ldi. Shunda payg'ambarimiz ularga qaytadan xitob qilib bunday dedilar: Nimaga indamaysizlar? Nima deyishimiz kerak, ey Allohning payg'ambari? Vallohi, istasalaring bunday deb javob berishlaring mumkin edi. Sen qavming tomonidan yolg'onchiga chiqarilding va bizga kelding. Biz sening aytganlaringni tasdiqlamadikmi? Parishon bir ahvolda kelganingda yordam bermadikmi? Quvilib kelding, bag'rimizga olmadikmi? Muhtoj holda kelding, senga madad bermadikmi? Va shunday deyishga haqlaring ham bor. Ey Ansor, islomga isinishlari uchun ularga dunyo molidan berib, sizlarni diningizga havola qilishim og'ir botdimi? Odamlar qo'y va tuya suruvlariga ega bo'lib bu yerdan ketsa, sizlar Allohning olamlarga rahmat qilib yuborgan rasuli bilan birga qaytasizlar. Bunga rozi emasmisizlar? Jonim qo'lida bo'lgan Allohga qasamki, hijrat safari bo'lmaganida edi, mutlaqo ansordan biri bo'lib qolardim. Butun insonlar bir vodiyga to'plansa-yu, ansor boshqa bir vodiyning yo'lini tutsa, ansorga ergashardim. Hayotim sizning hayotingiz, o'limim sizning o'limingizdir. Allohim, Ansorga rahmating ila muomala etgin. Ansorning bolalarini ham, nevaralarini ham rahmatingga yetkaz. Bu so'zlarini eshita turib, Ansor soqollari xul bo'lguncha qadar yig'ladilar. Rasulullohning taqsimlariga ham bu taqsimda bizga Rasululloh nasib etganlariga ham rozi bo'ldik, deyishdi. Janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hunayn qo'shinining mag'lub qo'mondoni Molik ibn Afga xabar jo'natdilar. Islom dinini qabul qilsa, unga xayr saxovat ko'rsatishini, asir tushgan oilasi va bolalari qaytarib berilishini ma'lum qildilar. Asir va o'lja tarqatilishining kechiktirilgani ham Molikni kutganlari tufayli edi. Kechagina kutilgani holda Molik va Xavozin hay'ati kelavermagach,
taqsim boshlab yuborildi. Bu ishlar qilib bo'lingach, bir kuni Molik keldi. İslom dinini qabul qildi. Rasul muhtaram sallallohu alayhi vasallam uning bolalarini va oilasini o'ziga qaytardilar. 100 ta tuya hadiya ettilar. Undan keyin kelgan Xavozin hayat ham İslom dinini qabul qildi. Lekin kech qolishgan edi. Shunday bo'lsa ham payg'ambarimiz ularga xohlang asirlarni tanlang, xohlang o'lja mollarini deb marhamat qildilar. İkisini ham birdan olishlari mumkin emasdi. Asirlarni tanlashdi. Qabila oqsoqollari bilan maslahatlashib, so'nggi qarorni shunga qarab aytishni tavsiya qildilar. Hay'at borib maslahatlashib qaytdi va yana o'sha qarorlarini aytishdi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam men va Abdulmuttalib oilasining chekiga tushgan hamma asirlar sizlarnikidir dedilar. Muhojirlar va ansor ham shunday qildilar. Aqro ibn Xobis e'tiroz bildirdi. Men va Tamim qabilasi asirlarimizni bermaymiz. Uyayna uni qo'lladi. Men va Fazora qabilasi ham bermaymiz. Abbos ibn Mirdos ham ularga qo'shildi. Men va Sulaym qabilasi ham asirlarni qaytarmaymiz dedi. Biroq Sulaymliklar Abbosning bu qarorini qo'llab-quvvatlashmadi. Biz haqqimizni Rasulullohga topshiramiz deyishdi. Abbos qavmining bu ishidan jig'ibiron bo'ldi. Meni sharmanda qildilaring. Bunday qilmaslik kerak edi deyishdan o'zini to'xtata olmadi. Shu tariqa Hunaynda olingan asirlarning juda ko'pi ozod qilib yuborildi. Rasululloh janobimiz Jironadagi ishlarini bitirganlaridan keyin Madinaga qaytmasdan oldin yana bir marta umra qilish uchun Makka sari yo'l oldilar. Anas ibn Molik bunday hikoya qiladi. Rasululloh bilan birga ketayotgan edim. Orqadan bir badaviy kelib janobimizning ko'yliklariga yopishdi va jahl bilan tortdi. Alloh rasulining bo'yinlarida bir qizil chiziq paydo bo'lganini ko'rdim. Badaviy bu qo'pol harakati uchun uzr so'rashni xayoliga ham keltirmadi. Pinagini buzmay, "Ey Muhammad, buyurgin, Allohning molidan menga ham berishsin," dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu odobsiz odamga qaradilar, so'ng kulimsiradilar va bir narsalar berishga buyurdilar. Tavba surasining 25-26 oyatlari Hunayn jangi haqida nozil bo'lgan edi. Alloh sizlarni ko'p o'rinlarda g'olib qildi. Hunayn kunini eslanglar. O'shanda sizlarni ko'p ekanligingiz mag'rur qilib qo'ygan edi. Ammo u, ya'ni sanog'ingizning ko'pligi sizlarni hech narsadan behojat qila olmadi, qutqarib qolmadi va sizlarga keng yer torlik qilib qoldi. So'ng yuz o'girgan holingizda chekindingiz. Keyin Alloh payg'ambariga va mu'minlarga o'z tomonidan xotirjamlik nozil qildi. Hamda sizlarga ko'rmagan bir lashkarni, ya'ni farishtalarni tushirdi va kofir bo'lgan kimsalarni azobga duchor qildi. Kofirlarning jazosi shudir. Umra ziyorati ado etilganidan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkada Attob ibn Asidni voliy etib qoldirdilar. Diniy bilim o'rgatish va masalalarni hal qilib berib turish uchun esa Muaz ibn Jabalni tayinladilar. Bundan 8 yil ilgari jonlariga qasd qilingan inson sifatida tashlab chiqib ketganlari Makkani bu gal butlardan tozalab tark qilayotgan edilar. Makkaliklar Janobi Mavloning birligini qabul etdi. Iymon doirasiga kirdi va endi payg'ambarlarning eng buyugi janobimiz hayotim siz bilan, o'limim ham siz bilan deb ta'riflaganlari Ansor guruhi bilan birga Madinani yo'lini tutdilar. Uzoqdan Uhud tog'lari ko'ringanida tarix 8-chi hijrat yilining oxirida oldingi Zulqa'da oyi edi. 5 haftadan keyin
Hicratning 8-yinchi yili ham tugaydi. Bir ozdan so'ng payg'ambarlar sarvari janobimiz Madinaga yetib keladilar. Eng oldin masjidga kirib 2 rakat namoz o'qidilar. Keyin uylariga kirib dam oladilar. Atrofidagilar har galgidek payg'ambarimizning safardan qaytganda o'qishni odat qilgan, qaytyapmiz, tavba qilamiz, Parvardigorimizga hamd aytamiz degan duolarni bu gal ham eshitishadi.